Zot qanaqa bunaki? Ana 40 baradi. Yoshi 3 mi? 4 yashar u. Buni yoshi 3 yosh. Bo'yi necha ekan buni bo'yi? Kim biladi aka, bo'yini o'lchab nima qiladi? Narxini qancha deyapsiz? 4000 dollar. Nomeringizni aytvoring aka. 94. 94lik. 472. 472. 3750. Agar qiziqqanlar bo'lsa, shu nomerga chiqib murojaat qila olasiz. Mana bu otam shu akamizniki ekan. Buni yoshi 4 yoshda. Mana ikkita otam o'sha boyagi 3750 nomerda. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib so'rayverasizlar. Mana bu otamizning yoshi 5 yoshda ekan. Aka nomeringizni bera olasizmi? İşletmesin.